Farg'ona tosh bo'ron bo'ldi. 2 kishi og'ir ahvolda. IIV huzuridagi tergov departamenti Farg'onadagi tosh bo'ron bo'yicha xabar berdi. 2021-yilning 9-may kuni soat chamasi 21:00 atrofida 25 yoshli R. Shuhratjon va 24 yoshli S. Abduqahhor ismli fuqarolar O'zbekiston tumani Bo'ston qishlog'i hududida joylashgan bog' maydonida tanishlari 22 yoshda bo'lgan Yu Mirolim va 36 yoshda bo'lgan fuqaro Q Bilollarning bog'ga suv quyib yurganliklarini ko'rib, ularning oldiga keladi va suv tufayli janjallashib qolishgan. So'ngra ularni yerda yotgan tosh bo'laklari bilan toshbo'ron qilib, turli jarohatlar yetkazganlar. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida janjal paytida Shuhratjon Yu Mirolimni yuz qismiga bir marotaba urganligi sababli Yu Mirolim va Q Bilollar janjal joyiga telefon orqali qarindoshlarini chaqirayotganliklarini Shuhratjon va S. Abduqahhorlar eshitib qolib, so'ng ularni toshbo'ron qilganliklari aniqlangan. Sud tibbiy ekspertiza xulosasida Q Bilol hamda Yu Mirolimlar hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir turdagi jarohatlar olganliklari ko'rsatilgan. Ushbu holat yuzasidan Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani IIB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi A banda qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Samarqandda sim yog'ochlar mutasaddilarni 50 yillik yubileyga taklif qilmoqda. Samarqand viloyati Nurobod tumani Qizilkarvon va Mehnatkash qishlog'idagi sim yog'ochlarning ahvoliga maymunlar yig'laydi. Mazkur fotosuratlardan ko'rish mumkinki, sim yog'ochlar juda eski va ustiga ustak qiyshiq holatda bo'lib, odamlar hayotiga xavf solishi mumkin. Energetika vazirligi va Samarqand viloyati hokimligi diqqatiga Nurobod tumanidagi Qizilkarvon va Mehnatkash qishlog'idagi sim yog'ochlar sizlarga katta salom aytib yubordi. 1971-yildan buyon birortasi ham almashtirilmagan sim yog'ochlar 50 yillik yubileyni nishonlashga taklif qilishyapti. Sizlarni hatto egilib bildirishda bu takliflarni mazkur holat bo'yicha vazirlik va tuman mutasaddilaridan munosabat kutib qolamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev yangi qonunga imzo chekdi. Psixiatriya yordami to'g'risidagi qonun URQ 690-12/05/2021 Prezident tomonidan imzolandi. Qonunga ma'lumotlarni bilgan holda tibbiy aralashuvga ixtiyoriy ravishda rozilik berish, psixiatriya yordami, ruhiy holatning buzilishi va boshqa bir qator asosiy tushunchalar kiritildi. Mazkur qonun bilan ruhiy holati buzilgan shaxslarning huquqlari kengaytirildi. Xususan, ular o'zida mavjud bo'lgan ruhiy holati buzilishining xususiyati va qo'llanilayotgan davolash usullari haqida axborotni o'zi uchun tushunarli shaklda, o'z vaqtida hamda to'liq olishi, shuningdek, statsionar sharoitlarda psixiatriya yordami ko'rsatadigan tibbiyot muassasasida faqat psixiatriya yordami ko'rsatish uchun zarur bo'lgan muddat manbaida bo'lish huquqiga ega. Qonunga ko'ra, psixiatriya tekshiruvidan o'tkazish tekshirilayotgan shaxsda ruhiy holati buzilishining mavjudligini, psixiatriya yordami ko'rsatishga bo'lgan zaruriyatni aniqlash, shuningdek, bunday yordam turi haqidagi masalani hal qilish uchun amalga oshiriladi. Bundan tashqari, psixiatriya yordami ko'rsatish bo'yicha faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega shaxslar doirasi aniq belgilab qo'yildi. Shuhrat Abdurahmonov Andijonda zo'rlangan 5 oylik kelinchak voqeasini o'z nazoratiga oldi. Andijon viloyati hokimligi 5 oylik kelinchakning zo'rlanishi borasida rasmiy munosabat bildirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan 5 oylik kelinning zo'rlanishi bilan bog'liq xabarlar yuzasidan Andijon viloyati hokimligi quyidagilarni ma'lum qildi. Mazkur holat shaxsan Andijon viloyati hokimi tomonidan qat'iy nazoratga olindi. Mazkur jinoyatni sodir etgan jinoyatchilar o'z qilmishlari uchun qonun oldida albatta javob berishini ma'lum qilamiz, deyiladi xabarda. Ular 3 kishi edi. Surxondaryolik erkakni aslida necha kishi kaltaklagani ma'lum bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryoda 3 nafar zo'ravon fuqaroni urib jag'ini sindirgani, tan jarohati yetkazgani haqida video lavha tarqaldi. Ushbu xabar yuzasidan Surxondaryo viloyat IIB rasmiy munosabat bildirdi. Rasmiy munosabatda bildirilishicha,
Jo'raqo'rg'on tumani IIBga shu tumanda yashovchi Elmurod Karimov tan jarohati olib shifoxonaga yotgani yuzasidan murojaat qilgan. Aniqlanishicha, 2021-yilning 25-mart kunida Jo'raqo'rg'on tumanidagi mol bozori yonida Elmurod Karimovga oldindan tanish bo'lgan fuqaro NS bilan o'rtasida janjal kelib chiqqan. Natijada fuqaro NS Elmurod Karimovning jag' sohasiga qo'li bilan urib, unga qasddan tan jarohati yetkazgan. Sudga oid tibbiyot xulosalariga ko'ra, Elmurod Karimovga o'rtacha og'irlikdagi tan jarohatlari yetkazilgan. Mazkur holat yuzasidan 2021-yilning 15-aprel kunida fuqaro NSga nisbatan Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Madaniyat vaziriga murojaat. Bizga hech narsa kerak emas, sarflangan pullarimizni qaytarishsa bo'ldi. Human.uz saytiga Marvelous Trade MTJ rahbari O. Xo'janazarov iqtidorli bolalar litseyi hozirgi Yunus Rajabiy nomidagi musiqa san'ati instituti hududida oshxona uchun belgilangan joyni shartnoma asosida ijaraga olib foydalanib kelgani, biroq mutasaddilar shartnoma muddati tugamasdan murojaatchini ish joyidan chiqarib yuborgani oqibatida oshxona joyini ta'mirlash, jihozlash uchun sarflagan 117 million so'm mablag'ni ololmayotgani yuzasidan murojaat qilgan. Murojaatchining mablag'lari qachon qaytariladi? Mazkur holat yuzasidan mutasaddilardan izoh kutamiz. Toshkentda bedarak yo'qolgan shaxs qidiruvga berildi. 1995-yilda tug'ilgan Kuznetsova Viktoriya Sarvarovna joriy yilning 4-may kuni soat taxminan 21:30 da Sergeli tumani Uchuvchilar shaharchasida joylashgan uydan chiqib qaytib kelmagan. Bu haqida Toshkent shahar IIBB xabar bermoqda. Xabarga ko'ra, qidiruvdagi shaxsning bo'yi 165-170 cm, o'rtacha gavdali, sochi qora uzun, egnida kulrang futbolka, qora jinsi shim, oyog'ida krossovka bo'lgan. Hurmatli fuqarolar, agar siz Kuznetsova Viktoriya haqida biron bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, yaqin atrofda joylashgan ichki ishlar bo'limiga yoki 102 raqami orqali xabar berishingizni so'raymiz, deyiladi IIBB xabarida.